Hammaga assalomu alaykum. Bugungi videomizda uylarni baholab chiqamiz. Qanaqa baholaymiz sizlar? O'zimiz narx qo'yib chiqamiz va bizda uylarni top reytinglari bor. Juda ham zo'r uylar bor, albatta ko'rib chiqamiz. Hozir biz 29300 yil konkursimiz ketyapti. Qatnashish juda oddiy. Shunda kommentariya yoki opisaniyaga o'chasizlar. Telegram kanalimizga silka bo'ladi. Shunda ustiga bosib kirasizlar. Kirganlarda Telegram kanalimizga o'zi kiradi-da. Tepada qadar qo'yilgan post bor. Shuni ustiga bosasizlar-da, mana shu 3 tona kanalimiz bor. O'shanlarga shunda obuna bo'lasizlar va pastga tushasizlar. Pastga tushganingizda qatnash tugmasi bor. Qatnash tugmasiga bossanglar, bot ichiga kirib ketadi va sizlarda Teper V uchastnik konkursi degan yozuv chiqadi va konkurs ishtirokchisiga aylanasiz. Albatta qatnashib olinglar, yutib qolishingiz mumkin. Video ko'rishda unda davom etamiz. Bizda 1 dollarlik uy emas, bu Det Husan akaning uylari. Xabo Mises Husan aka, sizdan boshqa uy topaman ham. 1 dollarga mana arzilgan juda ham zo'r. Ancha 1 dollarlik bo'lsa kerak. Bu hayotda qimmatroq yo'q, lekin PUBG'dan 1 dollarga bo'lsa kerak. Eshiklar ochilib, eshikdan kira qolinglar mana, hurmat bildirib. Oynalari ham bor ekan. 1 dollarlik uyimiz shu edi. Uyog'iga sal qimmatlashgan sari reyting bo'yicha qilamiz. Ularning reytingi bor, ko'rgan bo'lsanglar, o'shidan qarab to'g'rilab qilamiz. Bizda 500 dollarlik uyga keldik va hozir kiramiz. Xuddi boyiga 500 dollarlik uylar ko'p, lekin ulardan bittasini, yaxshisini tanlab oldik. Endi yaxshisi emas, hammasi bir xil. O'shalardan bittasini tanlab oldim. Xo'sh, kirganimizda chap tarafdan boshlaymiz. Vanna, yoqda pechka bo'lsa kerak. Yo, musorchilik, yo, kirmoshini ekan. Xo'p, o'ng tarafga kiramiz. Bu yozdan ikkinchi tajga chiqishlizini ekan, menimcha. Xo'p, chapga kiramiz bu yoqdan. Shkaflar yotadigan joy ikkita. Bu ikkitasini bitta joyga tiqib qo'ysak, g'alatiroq bo'lib qopti. Xo'sh, yo'da rasmda o'zlarining kanallari, bu odam tanimayman, lekin prosta kompyuter xona, lekin to'g'ridan kirganda sal xunuroq turibdi. Bitta alohida xonaga qilgan yaxshi edi, sal did yo'q ekan odamda, kim bo'lsa ham. Televizor ko'rishga joy yomon emas, stol ham yo'q ekan, lekin o'rtada. Xo'sh, endi ikkinchi tajga chiqib ko'ramiz. Aytganimdek, did yo'q, bu odam tanimayman eslichi, mani ko'rmagan bo'lsa tanimasa ham kerak mani. Mana buni tanimayman. Kishaj ikki tizini qo'y, nima zarligan? Bitta tizini qo'ysak tardi, shunda chiqardi. Bu yoqqa nimadir qo'yish kerak edi. Xo'sh, ikkita kravat. Bu yerda qo'yish nimadir? Oshxona. Mana sal orqaroq surish. Yo, lekin yaxshi, yaxshi. Bu yoqqa nimadirlar qo'ysa, yomon emas. Atak 500 dollarlik uy. Endi narsalarni hisobga olib aytadigan bo'lsak, 500 dollarga arziydi, lekin didi bo'yicha 0. Ha, bo'pti, 2 beramiz. Yomon emas, yomon emas va biz unda keyingi uyimizga o'tamiz. Shu ishtirokchimiz bizdan 360 yuan RP yutib oldi va sizlar yutmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishingiz kerak, videoga like bosib qo'yishingiz kerak va kommentariyga ID yozib qo'ysangiz, bo'ldi, keyingi videoda aniqlaymiz. Chiqib qolishingiz mumkin. Hammaga omad. Yozib qo'ying albatta kommentariyga like'lar bosib, keyingi videoda chiqib qolishingiz mumkin. Hammaga omad. Men bu uylarni oldin ko'rmaganman. Prosta shundoq kirvonman va usti ko'rinishiga qarab narx qo'yaman va leveliga qarab narx qo'yaman va hozir bizda 5000 dollarlik uyimiz. Yani lanaka oynab turishar ekan, yo bizdek vash qiz emas bu. Xo'p, chap tarafdan boshlaymiz. O'tiradigan joylari yaxshi, bu yerda pianini chalishga yaxshi, tashqarida toza havoda chal zo'r va bu yerda mashina, mashina hisoblab narxi etsak 5000 dollarga arzilgan uy deb etsak bo'ladi. Nu xo'p, ikkinchi tajga chiqish sal g'alatiroq yo tashqaridan kirar ekan. Nu mayli, xo'p, bu yerda alohida xona, televizor qishaytirib chiroyli qo'yib qo'yibdi, karavotga moslab zo'r. Kravatlar ham chiroyli, bu yerda xo'sh, bu yerda hojatxona. O'tirib olib, ham ikkita. Xo'sh, hojatxonani ko'rdi, endi bu yerda tashqariga chiqadigan joy bormi? Bu yerda oshxona. Yaxshi, men o'tirib. Xo'sh. Bizda tepaga chiqadigan joy yo'q, bo'ldi-ya. Nu, o'ylashimcha normal. Yomon emas, yomon emas. Va biz endi uyog'iga qimmat uylarga o'tamiz. 10 ming, 50 ming va 100 ming uylarni ko'ramiz. Albatta, unda ketdi. Xo'sh, keyingi uyimizda dunyo bo'yicha 39-o'rin turibdi va hozir buni ham ko'rib chiqamiz va 100 mingga yetmagan narx qo'yamiz, chunki hali 1-o'rimizda 100 minglik uy turadi. Xo'sh, bu yerda aka kutolar keldi. Yaxshi, kasimlar kiyib olib, ham bitta qo'llarini bunday qo'yib olib, chiroyli qilib kutolar keldi. Xo'p, kirganimizda chiroyli. Xo'p, ko'rinishlar juda ham chiroyli, svetlarni qaranglar. Hozircha yaxshi, hozircha ko'rinishlari bilan chiroyli. Zinadan chiqamizmi yoki birinchi tajga ko'ramiz? Birinchi galda svetlari juda ham chiroyli. Xo'p, kirdi ichkariga. Kirganimiz amnaq o'tiradigan joy yo fantan. Nu sal xunuroq yo, lekin
katta uylarda shunaqa narsalar bo'ladi. Chunki bu to'rt etajli uyda, to'rt etajli uylarda bunaqa rivojlangan uylarda bo'ladi. Xo'p, chap o'ng tomonga o'tam. O'tamiz. Bu nima bu? Bu kitob qo'yilgan joy va nimaligini bilolmadim yoki xo'sh bilolmadim, lekin bunaqa narsani ko'p qilib chechaganlar sal xunuroqmi deymanda. Yo, o'tiradigan joy bilan sal xunuroq tushib qopti. Piyoda ham qanaqadir, bilmadim, menga unchalik yoqmadi. Xo'sh, unday chap tomonga o'tamiz. Chap tomonda bu ham unchalik chiroyli emas. Bu joy chiroyli. Bu yerda pianino eshitib o'tiradigan joy. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Chiroyli. Bu yoqqa ham bitta svet qo'ygan ekanlar, yaxshi. Xo'sh, unda biz ikkinchi stajga chiqishni boshlaymiz. Bu yerda hojatxona bo'lsa kerak. Yaxshi, chiroyli joy qurib qo'yibdilar, zinani tagida. Ko'pchilik shunaqa bo'ladi. Va bu yoq tarafda ham hojatxona bo'lsa kerak. Juda ham chiroyli did bilan qurilgan va endi kechajga o'tamiz. Kechajda nimalar bor? Hech narsa yo'qmi? Pianino, yana pianino. Pianino sevadimi deyman deb odam. Bu qiz bolani uyi eslichu. Tushligidan ham bilib turgan bo'lsa kerak. Albatta videoga bitta qiz bolani qo'shib olmasak bo'lmasdi. Hammasi o'g'il bolani bo'lsa ham xuno bo'lib qolardi. Xo'p. Bu 3-chi staj bo'lishi kerak. 3-chi stajga chiqamiz. 3-chi stajimizda 3 ta mashinamiz turibdi. Xo'p. Bentley 3 ta anaqaga sotib olinadigani. Bu yerda ham Bentley 3 ta nima deylardi? Nimadir deylardi. Xo'p, Bentley 3 ta chiroyli modellari. Va bu yerda zina ekan bu yerda ham. Xo'sh, bu yerga qanaqa qilib kiramiz? Qo'sh turchi. Xo'sh, birinchi bu yerga kirishni boshlaymiz. Bu yerda o'tiradigan joy rasmlari bor ekan o'pani. Mayli. Xo'sh, televizor yotadigan joy. O'zlarining xonalari ekan. Chiroyli, chiroyli. Yo, ikkita bo'yanadigan narsalarla. Shkaf. Xo'sh. Nusal xonasi yoqmadi-yu. Bilmadim, menga unchalik yoqmadi. Endi kiramiz. Bu xonamizda nimalar bor ekan? Bu xonamizda bitta kichkina xona. Xo'sh, endi bu yerda gitara chalib o'tirish kerakmi? Oniga qarab. Mayli. Bu yerdachi, bu yerda yana bitta yotadigan xona. Yaxshi, ikkita yotadigan xona. Yomon emas. Bu qanaqadir opa singillarniki bo'lsa kerak yotadigan joy. Xo'sh, endi bu yoqqa chiqamiz. Kulli gitara chalib o'tiradigan. Avtkey bitta ana xo'p qo'yganda odam tushib ketishi ehtimoli kam bo'lardi. Hayotiy qilishni maslahat berardim. Chunki uy bo'lganda keyin hayotiy bo'lish kerak deb o'ylayman. Xo'p, keyingi 3-chi etajimizga chiqishimiz kerak. 4-chi etajimizga chiqishimiz kerak. Nima opa kim ekan endi? Xo'p, 4-chi etajimizda bitta alohida Lamborghini turibdi. Juda ham zo'r va chiroyli aylanishlari bilan albatta. Xo'sh, endi bu yo tomlari unchalik chiroyli qilmabdilar-yu, lekin opa tiqilmay turing. Xo'p, bu yerda o'tiradigan joy tomdan tushib ketib qolsa-chi, sal mayli. Tepalarga unchalik ko'p narsa qo'ymabdilar hali. Bu uyimiz 50 mingga tortadi. 50 mingga tortadi. Da, 50 ming dollarga tortadi. Va ko'rinishlari ham chiroyli. Ozgina did qo'shilsa, juda ham chiroyli uy bo'lardi. Bursa ham emas, albatta qiz bola qurgan ekan. Balki o'zi qurmagandir, qurbeshgandir. Biz esa unda keyingi uyimizga o'tamiz. Dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turgan uyga kirdik va hozir buni ko'ramiz va narx qo'yamiz. Nima bu? Xo'p, 4 ta mashina yaxshi. Xo'p. Bu yerdan balki 2-chi stajga chiqarmiz. Yo'q, hali 2-chi stajga chiqa olmadik. Bu uymi o'zi? Yo, zerkanda qurib qo'yishganmi? Xo'p, bu tepalarda nima qilib pechka qo'yib yashaganmi? Bu dunyoda birinchi o'rinda turish uchun manimcha mana shunaqa qimmat narsalarni olib tashlagan va birinchi o'ringa chiqib qolgan bo'lsa kerak. Undan ko'ra chiroyli qo'yib qo'ygan yaxshi edi-yu. Bu uyga baho bermaymiz. Biz unda top 1dan top 10 gacha bitta chiroyli uyni qidirib chiqamiz. O'shani to'g'ri kelganini va eng zo'rini olib videoga qo'yamiz. Qani unda ketdi. Va nihoyat bitta neobichniy uy topdim. Sal neobichniyroq. O'zi
birinchi o'rindan 10-chi o'ringacha hammasi bir xil ekan uylar. Boy ko'rsatdim birinchi o'rinni. Hammasi shunaqa yozibdi. Reytingga turishni qilib qo'yishgan prosta va hozir biz 18-chi o'ringa kirdik. Dunyo bo'yicha 18-chi o'rinda turadigan odam uylari. Bu qanaqadir deya 5-ni ko'rindi menga va mana sizlarga ham shunaqa ko'rinayotgandir. Xo'p, 4 ta mashina, bittasi Bentley, ikkinchisi ham Bentley, Bentley, Aston Martin adashmasam. Aston Martin bu yerda Pagani bo'lish kerak. Xo'p. Fantan kirganimizda, xo'sh, shunda zinadan chiqarkanmiz. Bu yer o'tiradigan joy chiroyli. Xo'p. Xo'sh, ichkariga qatdan kiramiz. Ichkariga 2 ta joy bor ekan va ikkitasida ham zina bormi? Xo'p, bu chapdan boshlaymiz. Bu yerda mehmonxona. Ovqat tayyorlash joyini mehmonxonaga sal yaqin qilib qo'yibdilar. Sal alohida qilganlari menimcha yaxshiroq edi. Buni hali ham tushunmadim, lekin. Xo'p, unda biz keyingi xonamizga o'tamiz. Bu yer xonamizda o'tiradigan joylar va bu yerda qanaqadir bar yo'xshatib qo'yganlar. Zinalari chiroyli, aylanib chiqadigan va biz ikkinchi shajimizda yana xuddi shunaqa bar, pianino va bu xonamiz qanaqa ekan? Bu tashqari chiqadigan joy va bu yerda o'tiradigan joy bor ekan. Yaxshi. Va bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, xo'sh. Bu chiqadigan joy bor ekan tepaga va chiroyli joy o'tirishga. Juda ham chiroyli. Hal Mahmudni undan ham chiroyli joylar bor ekan. Hozir ko'ramiz birgalikda albatta. Xo'p, bu yerdan chiqdim adashmasam. Xo'sh, bu xonaga kiramiz endi. Bu yerda yotadigan xona. Mana hojatxona. Da, chiroyli. Vannani ham qishiq qilib chiroyli qo'yib qo'ydi. Ey, tiqilaverasizlar. Bir atay qochingni. Xo'sh, yotadigan joy televizor. Bu yoqqa bitta ish qo'yib qo'ysizlar, sal chiroyliroq bo'lardi, lekin qanaqadir nima ishni qilishga harakat qildilar va alohida o'z xona. Sal g'alati deyman, bu divan o'tirib turibdi, kimdir kirib qolsa xona deyman, o'tiradi-da. Silan to'xlayotgan. Bilmadim, xo'p. A, bu yoq kinoteatr, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Chiroyli, lekin sal yaqin qilib qo'yibdilar. O'tirib ko'ringlar uchun. O'tirib bo'lmayapti-da, ko'rasizlar. Hali o'tirib bo'lmayapti. Ancha bu yerda oyog'ini nima qilib cho'kkalab o'tirsak kerak. Xo'sh, bizani keyingi qavatimiz, ya'ni 4-chi qavat bo'lishi kerak, adashmasam 4-chi etajimizni ko'ramiz. Nima yomon emas, Nabijning chiroyli uy. Bu yerda ham o'tlar juda ham chiroyli. Tinajon zal alohida joy, qaranglar, chiroyli, kechpay chiqib, kachatsa qilib, kachatsa qilib, aza qilib qiladigan qildilar. Aza qilib tinovka qiladigan qildilar. Va bu yerda qanaqadir suv beradigan narsalar. Va bu yerda o'tiradigan joy kechpay chiqqanda. Bu yomon emas, chiroyli, qanaqadir nima beshni uylar. Va bu yerda za ko'p qo'yibdi ular narsalarni ham. Xo'sh, bu joylarni ham ko'rdik va chiroyli, bu yaxshi. 100 ming dollarga arziydigan uyimiz mashi bo'ldi, chunki har taraflama nima beshni va kinoteatrlari ham qanaqadir joylari ham bor ekan va bunga o'xshash uylarni albatta ko'rdingizlar bilan. Mana shu uy menga sal ko'proq yoqdi va anu uy ham yoqdi. Jensk uy bor edi-yu, pushti qurilgan. U ham chiroyli edi ancha. Bu ham ancha chiroyli va nima beshni ekan. Mashinalar oqida vid berib turibdi. Chiroyli. Biz bitta like bosib qo'yamiz uyga. 180 yuz sal qolganda ketardi. Bizani 100 ming dollarlik uyimiz shu bo'ldi va albatta bundan ham zo'r uylar bo'lsa, ID'sini yozib ketsangiz, keyingi videolarda olib chiqishga harakat qilamiz. Bugungi videomiz esa shulardan iborat edi. Albatta videoga like bosib qo'ying. Video oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Paka paka.